Ko'pchilik o'smirlik davrida Assol va Grey haqidagi ajoyib qissani mutolaa qilgan. Shu asar asosida ishlangan filmni ko'rgan. Alvo yelkanlar qissasini yozish g'oyasi Aleksandr Grinda tasodifan tug'ilmagan. Bir kuni u do'konda oqshoyi yelkanlik qayiqni ko'rib qoldi. Bu o'yinchoq unga o'zgacha ta'sir qildi. Go'yo o'z hikoyasini so'zlab bermoqchiga o'xshardi. Yozuvchi 1916-yildan asar ustida ishlay boshladi. Ammo qissa bugun kitobxonga tanish holga kelguncha ancha tahrir va tuzatishlarni boshdan kechirdi. 1920-yilda asar bitdi, lekin Grin yana 2 yil uslubiy tahrir bilan shug'ullanib, har bir so'z ustida ishladi. 1922-yilda Vecherniy Telegraf gazetasida Alvon yelkanlardan Grey bobi e'lon qilindi. Qissa to'liq holda 1923-yilda nashr qilindi. Qissaning janrini ertakka asoslangan qissa deb sifatlashadi. Chunki asarning ikkinchi qismida fantastikaga yo'g'rilgan syujet ustunlik qiladi. Ammo uni to'liq ertak deb aytib bo'lmaydi. Aleksandr Grin o'z qissasini uchinchi rafiqasi Nina Mironovaga bag'ishlagan. Yozuvchi ayoli bilan 11 yil birga yashagan. 1961-yilda Alvon yelkanlar qissasini rejissyor Aleksandr Ptushko ekranlashtirdi. Assol rolini 16 yoshli Anastasiya Vertinskaya, Artur Greyni esa Vasiliy Lanovoy ijro qildi. Film ko'p tomoshabinlarga manzur bo'ldi. Bundan tashqari, qissa asosida teatr postanovkalari, musiqiy spektakllar, musicallar yaratildi. Grey va Assolning sevgisi haqida o'nlab qo'shiqlar kuylandi.